odamlar pul yig'ish kerak edi mana shu haykalga. Odamlar pul berishni xohlamagan. New Yorkka kerak emasmi ozodlik haykali? Demak, biz uni Eiffel minorasini qurgan inson mana shu bo'ladi. Mana bu haqiqiy ozodlik haykali. Ishonmaysizlarmi? Yuringlar. Mana ozodlik haykalini yuzi. Har bir davlatda, markaziy shaharlarda o'sha davlatni tarix nuqtai nazaridan ramzlari bor. Buyuk Britaniyada London shahrida bu Big Ben, Fransiyada Paris shahrida bu Eiffel minorasi. Germaniyada Berlin shahrida Brandenburg darvozasi. Rossiya Federatsiyasida Moskva shahrida bu Kreml. New York'tachi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar va Amerika Qo'shma Shtatlariga, New York shahriga xush kelibsizlar. Butun Amerikani va qolaversa New York'ni eng asosiy ramzlardan biri bu albatta ozodlik haykali. Qurish ishlari juda ham uzoq davom etgan, lekin 1886-yilda barcha ishlar tugagan va 28 oktyabr kuni mana shu haykalni rasman ochilish marosimi bo'lgan. Ushbu haykalni qurishda mashhur skulptor Bartoldi ishtirok etgan va Eiffel minorasini yaratgan inson Gustav Eiffel. Xususan temir karkasni aynan Gustav Eiffel yaratgan edi. Ushbu haykalni Amerika Qo'shma Shtatlarining 100 yillik mustaqilligiga Fransiya sovg'a qilgan edi. Ushbu haykal butun dunyoda Amerika Qo'shma Shtatlarining eng asosiy ramzi deb hisoblanadi. Eiffelda bo'lsa kerak, Один дома kinosida Kevin McAllister mana shu yerda turgan va shundan turib butun New York tomosha qilgan. Bu yerga ozodlik haykaliga odamlar kelgan paytda mana shu yerda turib rasmga tushishga harakat qilishadi, chunki bu yerda Один дома kinosi olingan-ku. Davom etamiz. Demak, ozodlik haykali unchalik baland emas. 46 metr haykalni o'zi. Agarda postament bilan birga inobatga oladigan bo'lsak, 93 metrdan iborat. Butun haykal staldan qilingan. Demak, agarda og'irligi nuqtai nazardan 125 tonnadan iborat. Bularni mana shu haykalning ichkarisiga agar kiradigan bo'lsanglar, u yerda juda ham ko'p zinapoyalar bor. Agarda zinapoyalarning sonini oladigan bo'lsak, 324 ta zinapoya bor va ichida 25 ta oyna ham bor mana shu haykalning ichida. Ozodlik haykalini yaratishda ko'plab insonlar yordam bergan. Ulardan biri, marhamat, Emma Lazarus, Joseph Pulitzer. Bilasizlar, aynan Pulitzer nomidagi premiya jurnalistlar uchun butun dunyoda juda bir mashhur deb hisoblanadi va obro'li. Aynan Joseph Pulitzer konkurs e'lon qilgan. Butun gazetalar orqali, ommaviy axborot vositalari orqali va odamlar pul yig'ish kerak edi mana shu haykalga. Odamlar pul berishni xohlamagan. Shunda u qattiq kritika qilgan va mana shu kritikaga odamlar javob berishgan, mayli pul beramiz deyishgan. Lekin asosiy pulni qachon olgan? Qachon Joseph Pulitzer aytganki, "Okay, New Yorkka kerak emasmi ozodlik haykali? Demak, biz uni Filadelfiyada quramiz va turizmni o'sha yerda demak rivojlantiramiz" degan paytda New York aholisi tez-tez pullarni yiqqan. Aynan mana shu Joseph Pulitzerga rahmat deymiz shu masalada. Keyingisi bu albatta Gustav Eiffel. Eiffel minorasini qurgan inson mana shu bo'ladi va ushbu haykalni karkasini ham qurgan inson shu. Endi bu yerda mana ko'rib turibmiz, demak Eduard Rene va eng asosiysi mana Bartoldi, eng asosiy skulpturlardan biri. Endi hamisha savol bo'ladi. Bartoldi nima uchun mana shu haykaldagi o'sha ayol? U kim o'zi u ayol? Endi g'oyalardan biri, eng birinchi g'oya, o'zi 3 ta g'oya bor. Bu qadimgi Rimda shunaqa bir ularni demak xudosi deymizmi, ularni o'sha qadimgi Rimda bir avliyo ayol bo'lgan Libertas, balkim o'sha ayoldir. Ikkinchisi bu mashhur multimillioner va eng birinchi tikuv mashinasini yaratgan Isaac Singerni turmush o'rtog'i Elizabet Boyer, uchinchisi esa Bartoldini oyisi Charlotte. Mana shu 3 ta g'oya eng asosiysi. Siz nima deb o'ylaysiz, qadrli do'stlar? Eng asosiy g'oya qaysinisi to'g'ri deb hisoblaysizlar tarix nuqtai nazaridan? O'sha birinchisimi, ya'ni o'sha Rimdagi avliyo ayol, demak, Libertas, ikkinchisi Elizabet Boyer va uchinchisi Charlotte. Kommentariylarni iltimos raqam shaklida qoldiringlar ushbu videoning tagida. 1, 2 yoki 3. Men har bir kommentariyni o'qiyman va sizning fikringizni bilib olaman va shunda biz birgalikda bilib olamiz. O'zi haqiqatan ham
ushbu ayolni timsolini Bartoldi qayerdan olgan? Ushbu haykalga pul yetarli bo'lmagan, kongress bermoqchi bo'lmagan, shuning uchun oddiy xalq yig'ishga harakat qilgan. Pulitzer albatta jurnalist bu narsada yordam bergan, lekin yetarli bo'lmaganda ushbu haykal hali qurilish jarayonida mana shu qo'li, ko'rib turibsizlarmi qo'l, haykalning qo'lini shundoqina olishganda Filadelfiyaga vistovkaga borishgan va har bir odam mana shu qo'lni ichidan bemalol o'tib ketish uchun bittadan sent berardi. O'sha paytda juda ko'p pul yig'ilgan va mana shu qo'ldan, haykalning qo'ldan ko'plab odamlar o'tgan. Endi bu qo'l balkim uncha katta emasdir deb o'ylayotgan bo'lsanglar, adashasizlar, chunki bu qo'lning kattaligi ozodlik haykalining qo'li 5 metr. A bitta barmog'i esa 2 metr 44 santimetrdan iborat. Oldinlari immigratsiya paytida bu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga kelgan immigrantlar birinchi o'rinda ko'rgani bu albatta mana shunda ozodlik haykali edi. Ko'p turibsizlar, qo'ldagi fakel o'z vaqtida eskirishni boshlagan va suv o'tishni boshlagan. Uni originalini olib tashlashgan va originalini mana shu yerga qo'yib qo'yishgan. Marhamat. Mana bu haqiqiy ozodlik haykali qurilgan paytda turgan fakel. Hozirgi sessiya yangi. Michael Jackson eslidi bo'lsa kerak, klipida turib mana shu yerda ashulayotgan. Bu yangisida emas, aynan eskisida. Mana shu yerda Michael Jackson turgan aslida. Endi agarda qachondir ozodlik haykalini yuzi eskirib qolsa, unga ham zapas bor. Ishonmaysizlarmi? Yuringlar, mana. Mana Ozodlik ozodlik haykalini yuzi, agarda nargisi eskirib qolgan bo'lsa. Mana shunda. Ko'plab immigrantlar shu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga kelganda orzu bilan keladi va mana shu orzuning nomi American Dream, ya'ni Amerika orzusi. Va mana shu immigrantlarning ichida juda ham ko'plab mashhur insonlar ham bor. Ulardan biri meni ustozlarimdan biri Madeleine Albright. Chexoslovakiyadan 2-chi jahon urushi paytida bu yerga ko'chib kelgan va butun Amerika tarixida eng birinchi ayol tashqi ishlar vaziri, ya'ni davlat kotibi. Amerika 44-chi prezidenti Barak Hussein Obama, bilasizlar, qarindoshlari, barcha yaqinlari Afrikadan ko'chib kelishgan. Arnold Schwarzenegger Avstriyadan kelgan, lekin shunga qaramasdan u nafaqatgina mashhur kinoaktyor, balkim Kaliforniyani viloyat hokimi, ya'ni gubernator bo'lgan. Ularning hammasi bu yerga Amerika kelgan paytda Nyu-Yorkka kelib, mana shu ozodlik haykalini ko'rishgan, chunki ozodlik haykali ular uchun nafaqatgina butun Amerika Qo'shma Shtatlarini tashrif qog'ozi, balki mana shu Amerika orzusiga, ishonchiga ko'p yordam bergan va ularga qanaqadir bir kuch berganki, men albatta shu narsani uddalab amalga oshirishga harakat qilaman. Qadrli do'stlar, sizlar ham harakat qilinglar, Xudo xolisa. Yaxshilik bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga kelgan paytingizda mana shu yerga, Nyu-Yorkka kelib, ozodlik haykalini o'zingizlarning ko'zingizlar bilan ko'rishdi. O'zi ozodlik haykali eng birinchi bor mana shu yerga Amerikaga olib kelishgan paytda u xuddi bir yangi yaratilgan tangaga o'xshagan edi. Lekin 20 yildan keyin u shunaqangina ko'kmakkina rangga aylangan. Rejissyor David Cameronni ancha so'kishgan, chunki u Titanic kinosini olgan paytda mana shu haykalni bizga oxirida ko'rsatib qo'ygan ko'kmakkina rangda. Lekin u paytda bu haykal bunaqa ko'kmak emas edi va bu rejissyorning xatosi deb hisoblanadi. Siz xato qilmang va kerakli bilimlarni bizning kanalimiz orqali bilib olasiz degan umiddaman. Mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rgilib ketsin, dislike bilan adashtirmagan holda. Haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos hozirda o'zida bizning kanalimizga obuna bo'ling va mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. Podpisatsiya rus tilida. Ingliz tilida subscribe, o'zbek tilida esa obuna bo'lish. Unga shunaqa bosib qo'ysanglar, oldim hamda kolokolchik ham bor, uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi.